leksiyamizni davomlashtirimiz vatandshim nopozuq arbob kris simet jungonin washington turishtiq bosh alchisini davlat majlisiga kelib guvohlikdan o'tishga taklif qildi mavzuli xabar 10. ayning 10. kuni unéncə Amerika ovozini xitoy til programmasi e'lon qilindi xabar mundoq boshlandi jo'ngo amerika davlat majlisi va ma'muriy doiralar komiteti jo'ngo Amerika davlat majlisi va ma'muriy doiralar komiteti ya'ni jo'ngo komiteti e'lon qilgan yilliq dokladda jongoning kishilik huquq xotirasi va qonun bilan bosh urishning chekinib chekinib ketganligini tanqid qilgan pokilani jo'ngo bir taraflamlik deb aybladi bu komitetning raisi jumriyatchilar partiyasining a'zosi davlat majlisining nupozliq arbobi kres semet apande junguning aybliishiga javob qaytarib junguning omrikad tursh bosh alchisi sut Amerika omrika davlat majlisiga kelib guvohlikdan o'tishga taktif qildi dokлaдnin qaysi yerda poki uyg'un kelmaydigan tarafdir bo'lsa guvolik berib sut yankaynin ko'rsatib berishiga taktif qildi krissibet mundoq ko'rsatdi kishilik huquq va arkinlik sohasida echibetilgan holatda ochiq oshkor so'zishishni umid qilamiz chunki bu masalalar Amerika jungu munosabatini qiynab kelyotidi biz bosh al sut yankayga yenak ana shu tarzda taklibimizni qo'yimiz va bizdan takdibimizni bosh al suyana qovul qalışını ümid edəmiş də göstərdi Kürsəmet əfənd